Rossiya migrantlar va soq. Shavkat Mirziyoyev endi nima qiladi? Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqi shu kunlarda rasmiy Toshkent tomonidan O'zbekiston to'qnash kelib turgan yana bir dolzarb muammoning ham sababi va ham yechimi sifatida tilga olindi. Yana bir bor mamlakat ichkarisi va tashqarisidagi ko'pchilikning diqqat e'tiborini O'zbekiston va Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqi masalasiga tortdi. Mamlakat bosh vaziri dastlab migrantlar bo'lsa, bu gal soxta O'zbekiston va Qirg'iziston chegarasidagi so'nggi zo'ravon mojaro fonida Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqi mavzusiga qaytdi. Abdulla Aripovning so'zlaridan bugungi sox yo'li muammosi sababi va yechimi Rossiya shamsiyasi ostidagi ayni shu ittifoq bilan bog'liq ekani anglashildi. Yaqinda O'zbekistonning ham Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqi va ham Jahon savdo tashkilotiga a'zoligi ta'sirini o'rgangan so'rov natijalari e'lon qilingan. Anonim so'rov O'zbekistondagi katta ko'pchilikning har ikki tashkilotga ham a'zoligini birdek yoqlashlarini ko'rsatgandi. Shunday ekan, bu ikki tashkilot, xosan Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqiga a'zolik O'zbekiston uchun nimani anglatadi? Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqiga qo'shilish uchun da'vat qilayotgan taraflar asosan iqtisodiy manfaatlarni ilgari surishadi. O'zbekiston Respublikasi shu ittifoqqa kuzatuvchi maqomida kirib borar ekan, ittifoqda sodir bo'layotgan jarayonlarni diqqat bilan kuzatib borish kerak. Shiorlarga, balandparvoz va'dalarga emas, real bo'layotgan voqealar birinchi darajali e'tibor qozonish kerak. Ittifoq rahbariyati o'rtasida umumiy bir qandaydir qarash ham uzoq muddatli, ham qisqa muddatli ko'zlovlar va maqsadlar shakllanmaganligi va o'zaro ichki manfaatlar to'qnashuvi mavjud ekanligi ko'rinib qoldi va shu ittifoqni idora qilish masalasini ham Qozog'iston prezidenti o'rtaga ilgari surdi. Bu demak, shu ittifoqning idora qilish prinsiplarida katta nuqsonlar mavjudligi ko'rinib qoldi. Har qanday davlat o'zining iqtisodiy, siyosiy manfaatlarini ko'zda tutgan holda qandaydir xalqaro tashkilotga a'zo bo'lar ekan, u o'zining mustaqilligidan, suverenitetidan ma'lum miqyosda voz kechishi kutiladi. Demakki, davlat evaziga qanday foyda topayotganligini oldindan yaxshi bilish kerak. Ayni o'rinda tahlilchiga ko'ra, xoh Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqi bo'lsin, xoh Jahon savdo tashkiloti, ularga a'zolik qarori haqida so'z ketganda, endi nazarda tutilishi muhim bo'lgan boshqa bir shart-sharoitlar yuzaga kelgan. Bu masalaga yangi rakursdan qarashni boshlash kerak. Bu rakurs koronavirus pandemiyasi bo'lib, uni ikki qismga ajratish mumkin. Birinchi qismi jahonda sodir bo'layotgan turli jiddiy o'zgarishlar, talab va taklif muvozanatlarining siljishi, narx-navolardagi o'zgarish, transport aloqalarida paydo bo'layotgan jiddiy muammolar va hokazo, mana shu muammolar nuqtai nazaridan va shuningdek yangi paydo bo'layotgan savdo imkoniyatlari nuqtai nazaridan tahlil qilish kerak. Qaror qabul qilishdan oldin. Va pandemiya rakursining ikkinchi qismi, birinchi galda davlatning ichidagi, shu mamlakatning ichidagi bo'layotgan ijtimoiy zo'riqishlar, ijtimoiy tanglik masalasi eng bir ustuvor masalaga, muammoga aylanish kerak. Mana shu muammoni ko'zda tutgan holda qachon, qanday shartlar bilan, qanday qadamlar bilan a'zo bo'lish borasidagi qarorlar qabul qilinishi kerak. Yangi vaziyat paydo bo'ldi, yangi muammolar, yangi omillarni kuzatish kerak, o'rganish kerak va shu asosida qaror qabul qilish kerak. Boshqa tomondan, har ikki tashkilotga a'zolik nazarda tutilganda ham, so'rov ishtirokchilarining yarmidan ko'pini ifodalagan raqamlarning o'zi ham alohida e'tiborga molik masala, voqelikka aylangan, tahlilchilarning diqqatini o'ziga tortgan. Imkonli bo'lgan ma'lumotlar asosida so'rov natijalari bilan tanishib chiqqan ayrimlari esa uning tabiati, qanchalik reprezentativ va respondentlarga qo'yilgan savollarning nechog'lik o'ng'ay ekanini savol ostiga olishgan. Qachonki O'zbekistondagi barcha siyosatchilar
siyosiy institutlar, jamoatchilik fikrini shakllantiradigan shaxslar va ijtimoiy, ya'ni jamiyatdagi institutlar va davlat institutlari, ommaviy axborot vositalari jamiyatga to'laqonli, jamiyatning manfaati bilan, ya'ni o'rta va uzoq muddatli manfaatlari bilan bog'liq bo'lgan pozitsiyalar ishlab chiqishi va jamiyatga mana shu pozitsiyalarni taklif qilishi jamoatchilik tafakkurida to'laqonli bir tasavvur paydo bo'lgandan keyingina mana shunday so'rovnomalar o'zining ahamiyat kasb etishini bilishimiz mumkin. Ya'ni bugungi kunda O'zbekistonda mana shunday kuchli qarama-qarshi bo'lgan O'zbekistonning uzoq muddatli manfaatlarini ochib beradigan bir to'laqonli axborot siyosati bir tomondan yo'q deb aytishimiz mumkin. Ikkinchi tomondan O'zbekistonning o'tgan davrdagi 27 yillik davrini nazarda tutadigan bo'lsak, O'zbekiston hokimiyatiga va davlatchiligiga ishonchsizlik fundamental siyosiy vaziyatga aylandi. Va mana shunday sharoitda odamlar O'zbekiston hokimiyati va O'zbekiston davlatchiligining manfaatlari bilan emas, o'zlarining kundalik ijtimoiy iqtisodiy manfaatlardan, qisqa muddatli ijtimoiy iqtisodiy manfaatlari bilan va mana shu motivlar orqali qaror qabul qilishi, fikr bildirishi ehtimoli nihoyatda yuqori. Lekin shuni anglash kerakki, O'zbekiston davlatchiligi uning geosiyosiy mustaqilligi bilan O'zbekistonning iqtisodiy rivojlanishi o'rtasida uzviy bog'liqlik bor. So'nggi yillarda O'zbekistonning Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqi barobarida jahon savdo tashkilotiga kirishi masalasi ham kiberfazoda qizg'in bahslarga sabab bo'lib kelayotgan mavzulardan biri bo'ladi. Aksariyat mintaqaviy tahlilchilar Rossiya va AQSh o'rtasidagi raqobat manzarasida bu ikki tashkilotga a'zolik masalasini rasmiy Toshkent uchun geosiyosiy ahamiyatga moligiga qiyos berishadi. Yangi O'zbekiston tashqi siyosatining qanchalik muvozanatli va manfaatli ekanini belgilovchi muhim mezonlardan biri sifatida ko'rishadi. Buning O'zbekistonning geosiyosiy va geoiqtisodiy mustaqilligi uchun muhim ahamiyat kasb etuvchi omil ekani va bo'lib qolaverishini alohida urg'ulashadi.